Assalomu alaykum, Gilamlar olami YouTube kanali kuzatuvchilari. Xudo xolasa, bizni magazinimizga yangiliklar kelgani uchun sizlar uchun video tayyorlayapmiz. Videoda oxirigacha ko'rib turibsizlar, yangi gilamlar narxlarini birma-bir tanishtirib o'tamiz. Yangi partiya keldi. Aytib o'tganimizdek, xudo xolasa, layklarni bosib, kanalimizda yangi bo'lsalar ham obuna bo'lib qo'ysangiz, sizlarga eng arzon narxda xudo xolasa chiqarib berishga harakat qilamiz. O'zi доставка lar qanaqa bo'lyapti, yetkazib berishlar qayergacha bor degan obunachilarimiz videoda oxirigacha ko'rib, sizlar layklarni bosib tursangiz, sizlarga chiroyli qilib ma'lumotlar yetkazib berishga harakat qilamiz. Hormang aka, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat, o'zi yaxshimisiz? Aka, qaysilardan boshlaymiz endi yangiliklarni? Metrajlar keldi, yangi variantlari. Bular qalin variantda keldi. Золотистый aralashgan. Paxtali bo'ladi bular. Bularni 160 mingdan qilib beramiz. 160 ming so'mdan 160 ming so'mdan. qilib berasiz. Kelib tanlab olishaveradi. Guli ham chiroyli chiqqan ekan. Tepadagilarchi? Tepadagi ham bir xil. Bir xilda, Bir puli bir xil. xil. Puli bir xil. 160 mingdan tanlab olishaveradi. Hammasi 160 ming yerdagilardi. Детский dan tashqari. Детский nechi pul? Детский 120 ming. Arzonroq ekan. Ha, детский arzonroq. Детский arzonroq. Pastdagi ham 160 mingdan. Pastdagi ham 160 ming. 160 mingdan. Bu tarafchi? Bu qatordagilar 180 mingdan. 180 ming so'mdan. Gap yo'q, zo'r. Qalinligi o'ta qalin, mana Yeks o'ziniki bo'ladi. Gullar tiniq o'tgan orqasigacha, atroflari ko'jali. Chiroyli Bular chiqqan 100% ekan. polesterli bo'ladi, mana. Yek zavodini Gucci kolleksiyasi. Zo'r. Mana tarkibi nimadan tashkil topgan, hamma yoq orqasiga yozilgan bo'ladi. Zo'r. Faqat Yek zavodi yozadi. 100% paxta, u ichida sintetikasi yo'q. Zo'r. Narxi Puli? ham mana shuning uchun 180 ming. 180 mingdan. 180 mingdan tanlab olishaveradi. Tanlab olishaveradi. Gap yo'q. Zo'r. Bitta овальный lari. Bitta овальный lar bor, bu овальный larni 4 million, 5 milliondan oshgan xaridlarga bepulga qo'shib beramiz. Bularni Bular bepulga qo'shib beriladi. Gap yo'q. Zo'r. Bular har xil gulidan bor. Bular birga biridan boshlab to'rtga beshigacha bo'ladi овальный larda. Чётко. O'rtaga solib qo'yaman deganlar uchun овальный zo'r Har chiqadi. xilidan bor. Har xilidan bor. Bu tarafchi? Bular endi 4 metrli, bular 180 mingdan. 180 ming. 180 mingdan. Zo'r. Дорожка larchi? Дорожка lar 130 mingdan. 130 ming so'mdan. Xudo xohlasa, bularda ham olsalari ham bo'ladi. Bu tarafda ham метражный lar bor a? Ha, bular endi 5 metrli, hali kottejlarga 4,5, 4,20 joylarga borib kesib to'g'irlab beramiz o'zimiz. Ko'zlarni chiqarib, hamma xizmat bu gilomni ichida. Zo'r. Gap yo'q. Доставка sichi? Доставка Farg'ona, Marg'ilon bo'ylab bepul, vodiy ichi bepul. Va vodiy ichi bepul. Vodiy ichi bepul. Qolgan joylarga kelishilgan holatda qilib beramiz. Qolgan joylarga kelishilgan holatda xudo xohlasa chiqarib beriladi. Bu tarafdan mana yangiliklar kelgan, xudo xohlasa, juda ham chiroyli har xillaridan bemalol aloqa etsalar ham, bu gilomdan kerak deydigan bo'lsalar ham, xohlagan rasmini Xohlagan rasmlarni tashlasa qilib beramiz, topib beramiz. Bu tarafdan mana xudo xohlasa Muddatli yangiliklar. to'lovga ham beryapmiz. Bitta pasport bilan plastik evaziga 3 oydan 3 yilgacha chiqarib beramiz. Zo'r. O'zlaringga qulay bo'lganiga olsalaring bo'ladi. Bu Plastik tarafdagi aylanma bo'lishi kerak. Oyiga 600 mingdan ko'p pul tushib turgan plastik bo'lsa, ishlari bitadi. Ishlari bitadi. Gap yo'q. Necha yoshga to'lgan bo'lishi kerak? 18 yoshdan tepa bo'lishi kerak. Ish joyi bo'lishi shart emas. Yo'q, ish joyi zarur emas. Zarur emas. Gap yo'q. Zo'r. Bu tarafdagilar. Bu tomondagilar endi 3 metrliklar, bular ham 75 mingdan. Mana bu qizil qalini keldi. Buni 110 mingdan olib beramiz. 110 ming so'mdan. Qalinligi o'ta qalin. Buni ham orqalari kanopli bo'ladi. Bu ham Yek zavodiniki. Ichkaridan ko'rsatishingiz mumkin. Gullari ham tiniq o'tgan orqasigacha. Чётко. Suvashgan, defekt, brak joyi yo'q. Aybi yo'q, xullas. Aybi Tiniq yo'q. narsalar hammasi. Hammasi tiniq-tiniq, yangi-yangi narsalar. Bu tarafdagilar ham bor, mana bu tarafdagilar ham bor. Har xil овальный lar Bu so'raganlar uchun. овальный larni, bu овальный larni ham qo'shib beramiz. Yo'q, o'zimiz puliga olamiz desa, kelib 400 ming so'mdan tanlab olishaveradi xohlagan размер larni. Tanlab olishaveradi. Gap yo'q. Zo'r. Bu tarafdagilarchi endi? Bu tomondagilar 20 ming, 30 mingliklar, дорожка lar, ba'zi размер i kattalar 50 ming, 60 ming, 100 ming so'mdan. 50 ming, 60 ming, 100 ming. Размер lariga desa kelib olib ketishaveradi. Olib ketishaveradi, xudo xohlasa. Ularni aybi rulonni oz qolgani xolos, ishlatilgan eski narsa emas. Yangi hammasi. Yangi, просто rulondan kesilib kesilib ozgina qolgan. Mana 3,5 metr qolgan, 3 metr qolgan. Ayb shu, ayb Aybi ozgina shu. qolgani. Ha, ozgina qolgan. Qolgan Ha, joyi hammasi. qolgan joyi zo'r. hammasi zo'r. Mana bular 60 mingdan tayyor gilomlar. Zo'r. 60 ming so'mdan bular. Gap yo'q, чётко. Bemalol pastdagi nomerlarga aloqa etishinglar, xudo xohlasa sizlarga chiroyli qilib qilib beriladi. Manzili qayerda endi aka? Manzilimiz Kamiliyat bozorining Tilovdan ro'parasidan kirganda chap qo'lda birinchi do'kon. Qo'lda birinchi do'kon, xudo xohlasa. Telefon olsalar tashlab beriladi. Agar mana shu Farg'ona, Marg'ilon ichida bo'lsa, borib olib kelaveramiz o'zimizdan, o'lchab uylarini. Gap yo'q. Оверлопка xizmati, dizayner xizmati, olib borib berish, hamma xizmati bepul. Hammasi ichida xullas. Hammasi Gilom ichida. olsalar ham bo'ladi. Gilom Sizlarga olsalar ham chiroyli bo'ladi. qilib beriladi. Aloqaga chiqarasizlar. Videoda oxiridan manzilimiz ketdi.